50 kala ishonchdan sizlarga ishonchli takliflar beraman. Birdan like bosib, chiroyli kommentariy yozing. 1+ aksiyasi boshadi. Shudagi ko'rib turgan issiqda, chillada konditsioner xarid qilaman deganlar uchun sirazi kelinglar shu yerga. 1+ aksiya qanday bo'ladi? Birdan konditsioner xarid qilsangiz, birdan smartfon, xohlang televizor, xohlang xolodilnik oling yanında. Yo'q gaz plita yoki pilisoz aling. Konditsioner xarid qilib o'z narxida, xudo xolasa har qaysi 12lik, 9lik, 28lik ketaveradi konditsioner har turi bor. Xolodilniklarimiz ham zo'r narxda, zo'r skidkida, har turli, har narxda xolodilniklar bor. Oddiy bir dana xolodilnik aytib ketaman, 20% skidkida turgan 3.450.000 so'm bo'lgan hozirgi vaqtda xolodilniki 20% chegirmada 2.760.000 so'mdan xarid qilasizlar. Kelinglar, yana zo'r takliflar bilan sizlarga yuzlanaman. Marazinlik izlab turgan obunachilarimiz, marazinlik xarid qilsangizlar 20% chegirma berib turibdi ekanlar. 6.655.000 so'mlik hozirgi narxi chegirmada 5.324.000 so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. 3 oydan 12 oygacha bo'lib to'lash imkoniyatlaringiz ham bor. Ayollarimiz uchun avtomat kir mashinalarimiz bor. 2.827.000 so'mdan o'z narxi bo'lib to'lash imkoniyati ham bor bunda albatta. Men brendi yaxshi ko'raman. Avalon kompaniyasidan ishlataman. Avtomat kir mashin deganlar, xudo xolosina eng zo'ridan sizlarga bular ham 20% chegirmada turibdi. 6.142.000 so'mlik kir mashinamiz 4.913.000 so'mdan xarid qilasizlar. Xohlagan turingizda, xohlagan rangda har turidan bor. Kelinglar, marhamat. Endi ayollarimizni qiziqtiradigan gaz plita va uylaringizga eng kerak bo'lgan, xudo xolasa, gaz plitalar ham xudo xolasa 15% dan 20%gacha chegirmalar qo'yilgan. Oddiy shu Artel kompaniyasining ishlab chiqqan 3 yillik kafolatga ega gaz plitani xarid qilaman desangiz, chegirmada tezroq shoshilib qolasizlar. Mana 2.999.000 so'mlik narsa hozir 2.399.000 so'mdan tushib turibdi. Kelinglar, xarid qilinglar. Xohlagan rangingizda, xohlagan turingizda bor. Xudo xohlasa, smartfon olaman deb yurgan obunachilarimiz sizlarga men iPhone 17 yoki S26 Samsung telefonlardan muddatli to'lab turibdi. Eng arzon respublika bo'yicha deb turibdilar. Oddiy iPhone 17 Pro Max xarid qilaman deb yurgan obunachilarimiz uchun xudo xohlasa 18.500.000 so'mdan o'z narxi. Men bo'lib to'lasha olaman degan obunachilarimiz uchun 2.189.000 so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Men Samsung yaxshi ko'raman. Men Samsung ishlataman deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun S26 Samsung Galaxy xarid qilganlar uchun marhamatina. 14.100.000 so'mdan xarid qilasiz. 12 oy muddati to'lab bo'lib to'lasha olaman desangiz 1.668.000 so'mdan bo'lib to'lab olsangiz ham bo'ladi. Xudo xolasa eng arzon, eng ishonchli telefonlar eng shu yerda bo'ladi. Ne tolka iPhone. Butun smartfonlar. Televizor xarid qilaman deb yurgan obunachilarimiz uchun 32 dyumdan 75 dyumgacha ustamasiz televizor 3 oydan 12 oygacha xarid qilsangiz bo'ladi. Xohlagan razmeringizda, xohlagan markalaringizda. Xudo xolasa sizlarga buni faqat ishonch beradi. Kelaverasizlar. 50 kala ishonchdan, ishonchli oltin olaman deb yurganlar tez kelasizlar, 15% skidga berdi. Yoki bo'lmasa bitta pasport evazini oldindan to'lovlarsiz 3 oydan 12 oygacha bo'lib to'lab yuraverasizlar. Xudo xolasa, mana oltinlaring asl narxi, xudo xolasa eng birinchi qo'l bo'ladi. Tezlashamiz, tezroq kelamiz. Xarid qilamiz. To'y qilaman deb yurgan obunachilarimiz uchun 50 kala ishonchdan sizlarga ishonchli mebellar, ishonchli takliflar bilan chiqdi. Xudo xolasa, kelinglar, bu ko'rib turgan mebellaringiz ham bitta pasport evazini muddatli to'lab bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. To'ya pul yetmadi yoki unning bo'ldi, yo'q. Xudo xolasa siz to'yi boshlang, mebellar xudo xolasa 50 kala ishonchdan. Kelasiz, tanlaysiz, xohlagan biringizni muddati to'lab 12 oy bo'lib to'lasangiz bo'ladi.